Stiletini taşı ahmaklık mı? Nima sen cinni misan? Bu çerçeke giyini. Başka kulemem hani. Hop. Xudoyam. O'zingga behisob shukr. Ilhom olib keldingmi? Yaxshimisan? Nima telefon? Telefon olib keldim. Ikkismi? Ne var mı lan? Utkan sefer kendi birgen sen. Yine koşu bir olsun. Şey. Bana kurmanı. Haydi, haydi. Yaş telefonu bu. Ne? Ne? Tuxta. Telefonumni qaytib ber. Nima xohlaysan? Pistoletni tasha ahmoqlikmi? Nima sen jinnimisan? O'char chakkagini. Aka, aka sizni telefonga chaqirishyapti. Oy, telefon qotdi. Yo'q. Assalomu alaykum onajon. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha, haligi onajon telefonimda zaryadkasi tugab qopti. Zaryadkaga qo'yish esimdan chiqib qopti onajonim. Yo, onajonim, xavotir olmang. Menda hammasi yaxshi. Ishlarim ham zo'r, yeyish ichishlarim ham yaxshi. Xo'p, onajonim, o'zingiz ehtiyot qiling. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman onajon. Xo'p, onajon, o'zingizni ehtiyot qiling, men tez orada sizga yana pul jo'nataman. Xo'p, onajon, mayli, Allohga omonatsiz. Xo'p, mayli. Aka, nega oyingizga telefoningizni o'g'irlatib qo'ygansiz, aytmadingiz? Hey, kezon, onamga telefonimni o'g'irlatib qo'yganimni aytsam, ular xavotir oladilar, siqiladilar. Ularga siqilish mumkin emas. Tushundim aka. Menga qara. Ishimizni qilib bo'lgan bo'lsak, yuringlar bir tahorat olaylik. Peshin vaqti ham bo'lib qoldi. Ha, ketdik.